Assalomu alaykum, Vodiy mebel bozori kanalining aziz obunachilari. Ushbu ko'rib turgan ugologingiz Meduza model. Ugologimiz razmeriga keladigan bo'lsak, uzunasiga 3.30, eniga 2.30 ni tashkil qiladi. Полностью porolon мочалка lari 22 plontiz, dinalarida pampers пружинка lar bilan tayyorlangan. Ugologimiz Teddy materialda ishlandi. Korpuslari MD саморез da tayyorlandi, mustahkam. Ugologimiz narxi keladigan bo'lsak, 3 million 500 ming so'mga shu holatini tayyorlab beryapmiz. Orqada turgan minisini ham o'rtaga qo'yadigan bo'lsak, uzunasiga 4.30 ni tashkil qiladi. Xo'p, ugologimiz ana shu holatda uzunasi bu tomonga uzayadigan bo'lsa, 4.30 ga 2.30 ni tashkil qiladi orqadagi mini bilan. Bu holatda ugologimizni 4 million so'm qilib beryapmiz. Xo'p, mana holatda ikkita tumba, ana mini qo'shiladigan bo'lsa, yoniga yana bitta tumba qo'shiladi. Ana shu holatda 3 ta tumbali bo'ladi. 4.30 ligi, hozirgi 3.30 ligi ikkita tumbali bo'ladi. Kimga shunaqa modellar kerak bo'lsa, narxlari sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa, nomerlar qoldiramiz. Mana shu nomerlarga telefon qilib aloqaga chiqib, buyurtma bersangiz bo'laveradi. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa, sizga qiziq bo'lsa, yaqinlaringizga jo'natib qo'ying, obuna bo'lishni unutmang.